Mana parranda ishqibozlari kattagina, juda baquvvatidan keladiganlarga mana uzunligi 3 metr, sandig'i bilan birga 4 metrga boradi. Eniga 1,15, balandligi esa 1,60lik katagimiz tayyor bo'ldi. Baquvvatligini mana o'zlaring ko'rib turibsizlar. Har bir xonasiga bittadan mana kattagina bolalardan mana solib qo'yganmiz. Mana bemalol ko'taradi. Bo'ldi, chiqishlari ham mumkin. Mana jonli odam. Qo'g'irchoq emas bular, mana jonli odamlar. Shogird bolalar. Tagida mana har bittasini tortmasi bor axlatiga. Katagimiz 3 xonaga ajratilgan va yonida mana sandiqlari bor. Tuxum olish tepadan o'rnatib o'tib ketganmiz. Xo'p. Suvlariga alohida dizayn berganmiz. Mana bu tomondan hamma joy suv bo'lib ketmaydi. Aloqaga chiqaverasizlar ekran ostidagi nomerlarga. Aynan siz uchun baquvvat, chiroyli qilib tayyorlab beramiz.